ko'p emas. Bir yana 2 yil qoldi. Xudo xolasa siz ham mana shu pultingizni olib, bitta bosib darvozani ochasizda. Mana mana shu bitta gelik, bitta urus qo'yib qo'yib, sekin uyga dam olgani kirib ketaverasiz. Hammalarga assalomu alaykum. Bugun biza Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 5/5 sotuga tushgan mana shu hovlimizni obzorga kelganmiz. Ana endi sizlarni ichkariga taklif qilaman. Ketdik. Sizlar ko'rib turibsizlar, hovli qismimizda o'zini zeleniy zonalari, basseyni va albatta yozgi oshxonasi bor. Fasadning podsvetkalarimiz bo'lsa, kechqurun hovlimizni ko'rkiga ko'rk qo'shib turadi. Undan tashqari birinchi etajimizda, hurmatli o'rtoqlar, bizda bitta katta hovlimizda, bitta spalni, bitta zalimiz bor. Va o'zini birinchi etajdagi sanuzullari mavjud. Ikkinchi etajimizda bitta hol, 4 ta spalni, 2 ta spalnimizni o'zini garderobi va sanuzuli bilan. Xullas, hurmatli o'rtoqlar, uyimizning narxi startoviy $980,000 deb baholanyapti. Undan tashqari yana kelishadigan joylar bor. Agar sizlarga to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, pastki raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi.